Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod akademiyasining kuzatuvchilari. Kecha kitob do'koniga tushgan edik. Diplom tomonidan namuna sifatida berilgan 2022 yil testlariga ko'zimiz tushib qoldi. Kitobni xarid qilgandan so'ng mana shu testlarni tahlil qilib berib, videolashtirishni niyat qildik. Ushbu to'plamdan asosan O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim muassasalari bakalavriati 2021-2022 o'quv yili uchun kirish test sinovlarida foydalanilgan test topshiriqlari o'rin olgan. Shuningdek, 2022-2023 o'quv yili uchun qabul test sinovlarida foydalanilishi mo'ljallangan yangicha shakl va mazmundagi test topshiriqlaridan namunalar keltirilgan. To'plam o'qituvchilar oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun tayyorgarlik ko'rayotgan abituriyentlar va keng jamoatchilik uchun mo'ljallangan. Bunday bo'lsa, testni tahlil qilishni boshlaymiz. Testlar mavzulashtirilgan holatda berilgan. Shunday qilib, birinchi savolga qaraymiz. Variantlarda faqat ot so'z turkumiga doir so'zlar berilganligi sababli biz savoldagi olmoshlar yoki otga taalluqli bo'lgan so'zlarga e'tibor qaratishimiz kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, testda several so'zi kelgan birinchi nuqtachalardan oldin. Severalni grammatik qoidasini eslaymiz. Severaldan so'ng otning ko'plik shakli keladi. Variantlar orasiga qaraymiz. Bizda variantlarda acts, acts ko'plik, act birlik, acts ko'plik. Actni o'zini grammatik xususiyatiga qaraydigan bo'lsak, act sanalaydigan ot hisoblanadi va uning ko'plik shakli mavjud. Demak, biz birlik shaklida kelgan C variantdagi act so'zini olib tashlaymiz. Bu bizga kerak emas. Sababi severaldan keyin ko'plik ot kelishi kerak. Endi and, each ga qaraymiz. Each olmoshi o'zidan so'ng birlik sonda kelgan otni talab qiladi. Bizda C variant ketdi, A, B, D variantlar qolgan. Demak, bizga birlik shaklidagi ot kerak. A variantda birlikda turibdi, qoladi. B variantda ko'plik, demak B variantni ham olib tashlaymiz. D variantda birlik. Demak, to'g'ri javoblar safida A variant hamda D variant qoldi. Endi keyingi qismga o'tamiz. Divided into several, severaldan keyin yana ko'plik otni kelishini hisobga olib biz A variantni to'g'ri deb qabul qilamiz. Demak, birinchi savolning to'g'ri javobi A variant. Ikkinchi savol. Bu yerda artikl qo'yish qoidasi ekan. Endi yillar bilan qachon artikl keladi, qachon kelmaydi, shuni bilib olishimiz kerak. Asosan yillar bilan artikl kelishi mumkin emas. Qachonki aniq artikl kelishi mumkin, unda ham yilning orqasidan S va S ko'plik qo'shimchasi bo'lishi kerak. Bu yerda ma'no 10 yillik ichini qamrab oladi. Masalan, in 2002 years. Yo'q, to'xtang, yanglishdik. In 1910s bo'lsa masalan. 1910-yillarda degandagi ma'noda 1910 yillar yoki 1894 yillar deb nazarda tutilgandagina Z aniq artikl ishlatilishi mumkin va 10 yillikni qamrab oladi. Bu yerda 1894 1 yilni o'zi bo'lganligi uchun biz artikl ishlatmaymiz. Ikkinchi savolning to'g'ri javobi A variant. Uchinchi savol. Ma'lumotlarni aytib o'tayik. Bu kitobdan skaner qilingan, shuning uchun chizib yoza olmayapmiz, ustiga skaner versiya bo'lganligi uchun. Artikl qo'yishga doir savol ekan, biz savolni o'qib olamiz. Can you repair my car for me? Kim men uchun mashinamni tuzatib beradi? What's wrong with it? U bilan nima muammo bo'ldi? Ana endi biz bu yerga artikl qo'yishimiz kerak. Radiator has a leak and one of the windshield wipers doesn't work. Endi shu yerga kelganda artiklni qo'ymoqchi bo'lsak, masalan, xonada eshiklar soni bitta bo'lsa, biz ana o'sha eshikka nisbatan z aniq artiklni qo'yamiz bittaligi uchun. Mashinada ham
Radya, maşinanın radiatörü nazarda tutulganligi uchun bu birinchi marta ishlatilsa ham eng aniq artiklini olmaydi va maşinada deb bo'lganligi sababli aniqligi hisobidan biz birinchi holatga z aniq artiklini qo'yamiz. Endi e'tibor qarating, bu yerda he has a leak so'zida leak birinchi marta ishlatilganligi uchun a noaniq artikli keldi. Ana endi ikkinchi marta leak takrorlanyapti. Boshqa bir so'zlovchi tomonidan shuni hisobiga birinchi marta noaniq kelgan leak, ikkinchi tarafda esa aniqlik holatiga o'tdi. Demak biz ikkala tarafga ham z aniq artikli, ya'ni z aniq artiklini qo'yamiz. To'g'ri javob B variant bo'ladi. 4-chi savol. Tell lie degan birikma bor. Tell a lie yolg'on gapirmoq degani, lekin bu yerda tells lies bo'pti. Demak, shuni hisobiga biz bu yerga artikl ishlatilish holatiga keladigan bo'lsak, tell a lie birikmasi bilan artikl ishlatmaymiz. A good boyga qarab aniq artikl, noaniq artiklni ishlatishimiz mumkin, chunki sifat plus ot shakli kelmoqda. İkinci kısımda ise artikel işletilmeydi. Çünkü lie sözü köplük sonunda kelmoqda. Şunun hisobiga doğru cevap C variant bo'ladi. Birinci kısım sıfat plus ot bo'lganligi uchun a noaniq artikli. Tells lies ga qarab lies ko'plikdaligi uchun artikel qo'yilmaydi. 5-chi savol. He turned and saw crying boy. Crying bu yerda sifatdosh, boy boy sözü bilan kelganligi uchun sifat vazifasiga kelgan. Sifat plus ot birikmasi, ya'ni qolip asosida bo'lganligi va birinchi marta ishlatilyapti. Biz to'g'ri noaniq artikl qo'yamiz, C variant. N qo'ysak boys bo'lishi kerak edi. N qo'ysak crying to'g'ri kelmaydi. Artikl qo'ymaslikni esa ilojisi yo'q. Sababi ingliz tilida sanaladigan birlikdagi otlar artikl bilan kelishi kerak. 6-chi savol. Agar ot so'z turkumidan keyin o'tgan zaman qolipi keladigan bo'lsa, bu otdan oldin z aniq artiklini ishlatilishini talab qiladi. To'g'ri javob shu sababdan B variant bo'ladi. The book I was telling you bo'ladi. Men senga aytgan kitob. Shuni hisobiga biz z aniq artiklini qo'yamiz qoida bo'yicha. 7-chi savolda this so'ziga e'tibor qarataylik. This bu o'zidan so'ng ko'plik otni talab qiladi. C variant va D variantda birlik ot kelgan, A bilan B qolyapti. Ana endi they feet my odamda oyoq ikkita bo'lishini hisobiga foot bo'lmaydi, feet bo'ladi. To'g'ri javob A variant. 8-chi savol. TV so'zi. TV so'zi bilan artiklni ishlatilish qoidasiga e'tibor beradigan bo'lsak, agar TV televizor ko'rmoq ma'nosida kelsa, artikl olmaydi. Masalan, on TV bo'lishi mumkin. Agar jihoz ma'nosida kelsa, noaniq artikl oladi. Bu yerda biz C variant tanlaymiz. A new TV. 9-chi savol. So'z qo'llashga doir maktabdagi choraklar terms deyiladi. To'g'ri javob A variant. Qolgan qism to'g'ri kelmaydi. Oxirgi 10-chi savol. Yesterday I saw really good movie'ga qarab biz really ravish, good sifat, movie ot. Ot noaniq holatda ligini ifodalashimiz uchun biz B variant A noaniq artiklini qo'yishimiz kerak. Qoida bo'yicha ham shunday, sababi ot birinchi marta ishlatilsa A noaniq artiklini olishi kerak. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.